allohga bo'lgan ishonch hayot ne'mati qalb xotirjamligi ko'zlar quvonchi saodatmandlar kuyi ey xotirjamlik va farovon hayotni istagan banda Allohga bo'lgan ishonching qani ey pokiza juftni istagan yigit Allohga bo'lgan ishonching qani ey saodatli kunni istagan banda Allohga bo'lgan ishonching qani ey qarzdor banda allohga bo'lgan ishonching qani musibatlarni boshidan ko'tarilishlini bandalar Allohga bo'lgan ishonchimiz qani gunohkor bandalar gunohlarni kechirishligga bo'lgan ollohga bo'lgan ishonchimiz qani bizga mana shu ishonch naqadar kerak shu kunlarda suv bilan havodan ko'ra zarurroq bo'lgan ishonch biz ushun ishonch bormi axir olloh menga duo qilinglar ijobat qilaman degan ishonmaymizmi ollohdan ko'ra roztgo'yroq kim bor axir parvadgorimiz olloh tanglik kambag'allikdan keyin yengillik boylikni ham paydo qildir degan so'zga ishonch qani mashaqqatdan keyin kenglikni ham boylikni ham beraman deyapti Alloh. ishonmaymizmi ishonaylik birodarlar tushkunlikka tushmaylik har xil gaplarga quloq solavermaylik peshonamizga olloh yozgandan osh narsa bo'lmaydi chunki hakimlardan biri aytgandek yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay yozibdimi qayoqqa borsam yetib boradi o'sha narsa yozilmabtimi o'tga tashlasa o't, ot kuydirmayapti pichoq borsa pichoq kesmayapti suvga tashlasa oqizmayapti sahroda o'lmayapti chunki nima qilmagan yozmagan qani shunga ishonch parvadgoro qalblarimizna o'zingga bo'lgan muhabbatni sobit qilgin o'zingga bo'lgan ishonchimizni tavakkulimizni mustahkam va quvvatli qilgin o'zingni zikring shukrinlarni hidoyat qilgin o'zingga ro'bora bo'ladigan robor kunimizda og'zimizdan chiqqan oxirgi so'zimiz la ilaha illalloh muhammad rasululloh kalimasi bo'lishini nasib etgin agar shuni ham olloh xohlamagan bo'lsa aytolmaymiz birodarlar olloh taolo Allah, siz bilan bizni mahzun bo'lmaslikka buyuradi alloh taolo Allah, siz bilan bizni o'ziga tavakkul qilishlikka buyuradi g'am qayg'u huzum insonga nimani olib keladi alloh taolo Allah, siz bilan bizni man qilgan ish mahzun bo'lma hech qachon mahzun bo'lma chunki qayg'u seni o'tmishingdan bezovta qilib kelajakdan xavotirga soladi oqibatda bugungi kuningni yo'qotasan hech qachon mahzun bo'lma chunki qalb qayg'u bilan ovora bo'lib ruhing so'nib yuzing nuri ketadi orzu umidlaring yo'q bo'ladi ey mo'min banda mahzun bo'lma chunki qayg'u dushmaningni xursand qilib do'stingni mahzun qiladi qayg'u sababli haqiqatlarni ko'rolmay qolasan mahzun bo'lma chunki qayg'u qazo qatorga norozilik ne'matga samonko'rlik bo'ladi mahzun bo'lma chunki qayg'u g'am yo'qolgan narsani qaytarmaydi o'liklarni tiriltirib qadarni qaytarmaydi foyda keltirmaydi mahzun bo'lma chunki qayg'u shaytondan qayg'u faqrsizlik va naq umidsizlikdir mahzun bo'lma agar sen faqr bo'lsang umri qarzga botib ketgan kishilar bor agar mingani uloging yo'q bo'lsa oyog'i shol bo'lib qolgan odamlar bor mahzum bo'lma agar bir farzandingdan ajragan bo'lsang shunday insonlar borki bitta baxtsiz hodisa tufayli butun oilasidan mahrum bo'lganlar bor mahzum bo'lma agar gunohkor bo'lsang tavba qil yomon ish qilgan bo'lsang istig'for ayt xato qilgan bo'lsang isloh qil allohni rahmati keng tavba eshiklari ochiqdir mahzum bo'lma agar g'amga botsang asablaring taranglashib vujudingni qiynab tunlarni bedor qilasan magzun bo'lma chunki qazo qadar qalami ishini bitirgan varaglar qurigan kitob yopilgan undan oshisha ham karom bo'lmaydi mahzum bo'lma magzun bo'lma qo'lingdan ketgan narsaga g'am chekma bittasi ketgan bo'lsa hali qo'lingda juda ko'p alloh taoloning ne'matlari bor axir olloh aytmaydimi agar allohning ne'matlarini sanasangizlar sanogga yetolmaysizlar bitta ko'zing o'yilgan bo'lsa ikkinchisi turibdi ikkala ko'zing ketgan bo'lsa qulog'ing oyog'ing turibdi bitta ne'matdan mahrum bo'lgan bo'lsang hali juda ko'p ne'mat bor magzun bo'lma hasadgo'y botil ahillarning tanqidlariga parvo qilma chunki ularning so'zlariga sabr qilishda senga ajr mukofot bor seni tanqid qilishlari seni qadringni belgilaydi axir odamlar o'lik itga so'z otmanglar doim istig'forda bo'l chunki parvardigorim tavbalarni qabul qilguvchidir alloh aytadi istig'for aytgan bandalarga parvardigoringiz allohdan mag'firat so'ranglar albatta u o'ta mag'firiyatli bo'lgan zotdir shunda ustlaringizga osmondan yomg'ir yog'dirur sizlarni molu dunyo bola chaqa bilan madob berur hamda sizlarga bog' bo'stonlarini berur istig'for aytgan bandani ustidan yomg'ir yog'adi bog'irog'i bola chaqasi moli dunyosi ko'p bo'ladi faqat ishonishlik kerak bunga mahzun bo'lma kasallik albatta ketadi musibatlar albatta ko'tariladi gunohlar kechiriladi qarzlar uziladi mahbuslar ozod bo'ladi g'oyiblar ketganlar albatta qaytib keladi osiylar tavba qiladi albatta yomonlar jazosini oladi mahzun bo'lma mahzun bo'lma modomiki ma adam odamlarga yaxshilik qilar ekansan albatta mushkulalaring hal bo'ladi chunki odamlarga yaxshilik qilishlik insonni o'zini mushkullarini hal bo'lishiga sabab bo'ladi ma. magzun bo'lma chunki sen qilgan bitta hasonot uchun o'ndan tortib yetti yuzgacha ajr beriladi balki undan ham ko'proq lekin qilgan gunohinggachi bittagina jazo beriladi mahzun bo'lma senda eng katta ne'mat bor chunki sen tavhid kalimasini aytganlardansan ahli qiasan musulmonsan qo'lingni duoga ko'targan kishilardansan sen mahzun bo'lma magzun bo'lma chunki sen hayotning yengil og'ir issiq sovuq faqir boy holatida ham foyda ustidasan rasululloh aytganu mo'minni kishi ajablanadi qanaqa ka kun kelmasin uni foydasiga yaxshi kun yersa ollohga shukur qiladi savob oladi mashaqqatli kun kelsa sabr qiladi yana savob oladi bu faqat kimga berilgan mahzum bo'lib bo'lmaydi musulmon odam mahzun bo'lma axir senda qur'on bor zikr duo bor axir senda namoz amri ma'ruf sadaqa boshqa savobli amallar bor boshqalarda yo'q bu narsa kim xohlardi dunyoda iymoningni berasan dunyodagi hamma xohlagan narsangni beraman desa qaysi mo'min xohlardi shu narsani odamlarga zulm qilayotgan haqlarini yeyotgan tuhmat qilayotgan kılıyken, bo'xton qilayotganlar ham o'ladi zulm ko'rgan sabr qilgan savob umid qilgan kishilar ham o'ladi lekin alloh taoloni huzuriga borganda kim yutuqda bo'ladi dunyo hayoti vaqtincha dunyo sa'a y degan rasululloh dunyo bir soatlik umir bor yo'q. ana shu bir soatni ibodatga aylantiringlar degan rasululloh kim o'lmaydi kim o'lmaydi mahzun bo'lma axir qora bulutlarni tarqaganini qorong'u tunni yorishganini shamollarni to'xtaganini ko'rmaganmisan Inshaalloh mashaqqatlaring rohatga hayoting yoru'likka kelajaging ne'matga to'lib boradi inshaalloh. mahzun bo'lma agar oldingda chora qolmasa yo'llar berkilib umidsizlik bostirib kelsa yo olloh degin mahzum bo'lma agar musibat baxtsizlik xavotir kelsa yo olloh degin magzun bo'lma agar keng dunyo tor bo'lib ketgan bo'lsa ishlar og'irlashsa yo olloh deb nido qilgin magzun bo'lma agar oldingda eshiklar yopilsa yo ya olloh deb nido qilgin odam boshiga qiyin kun tushsa tashvish bostirib kelsa o'zini u teshikka urib ko'radi bu teshikka urib ko'radi undan yordam so'rab ko'radi bundan pul so'rab ko'radi unga dardini aytib ko'radi bunga shikoyat qilib ko'radida oxirida nima deydi olloh endi de, o'zing borsan endi qachon oxirida siz olloh deng mushkuligizni olloh kimni qo'li bilan qanaqa qilib hal qilib beradi uni kim biladi chunki unga saharlarda hojatlarni so'rab qo'llar cho'ziladi qalblar uning marhamatidan umid qiladi uning ismini aytib ko'ngillar taskin topadi ularga yengillik va yaqin fathni bergin yo olloh ko'zlarni o'z nuringga hidoyat qilgin adashganlarni to'g'ri yo'lingga boshlagin parvardigoro bizlardan g'am qayg'ularni ketkizgin yo alloh agar unutgan yoki xato qilgan bo'lsak bizni azobingga ruftor aylama. parvardigoro bizlarning zimmamizga bizlardan ilgari o'tganlarning bo'yinlariga qo'ygan yukingni yuklama bizlardan tashvishi iztiroblarni ketkizgin xavf va xatardan yolg'iz o'zingdan panoh so'raymiz parvardigor sendan boshqalarga suyanib qolishdan boshqalardan umid qilib qolishdan panoh so'raymiz sen bizning hojamizsan yengil kunimizda og'ir kunimizda tashvishli xotirjam kunimizda ollohni o'ziga ishonaylik